Assalomu alaykum barcha-barchaga, hurmatli do'stlar, aziz yurtdoshlar. Mana Sergelidamiz, Sergelidan Gentra avtomobilidan syomka qilish harakat qildik. Video davomida kommentariyada so'ragan akalarimizga iloji boricha yaxshi Gentra avtomobillarni ko'rsatib o'tishga harakat qildik. Videoni o'tkazmasdan ko'rish albatta foydali bo'ladi deb o'ylayman. Sergelida mana sekin-asta qor yog'ishni boshladi. Biz video syomkalarni tugatdik. Video davomida hammaga yaxshi kayfiyat akalar, Gentra olmoqchi bo'lgan akalarimizga Xudo kuch quvvat bersin. Hammamizga shunaqa yangi, chiroyli Gentra olish nasib qilsin. Biz videoni boshladik. Keyingi videolarda ko'rishguncha hammaga rahmat. Rossiyadan O'zbekistonning istalgan nuqtasiga pochta va yuk jo'natmalaringizni BTS Express orqali yo'lga qo'ying. Bizga masofa muhim emas. Eng qisqa muddatlarda yuklaringizni O'zbekistondan Rossiyaga va Rossiyadan O'zbekistonga yetkazib beramiz. Biz bilan qulay, tez va ishonchli. BTS Express sizning ishonchli hamkoringiz. Gentra avtomobil olmoqchi bo'lgan akalarimizga 2022 yilda ishlab chiqarilgan keramika tonirovka Malibu'ki bar rol hemen arsa koyulgen. Video registrator pult. Maşine tayyor bana kimge kızı bulsa sergiliğine kursatı butamız. Amerikan ki optere hemen arsalar bu. Hop kurgoy tanyarov ki maşine akifo print. Tam kocadan tikilgen ege. Hop Malibu'ki bar. Çünkü maşine fonu. Salon kolatları. Android monitorlar, Amerikan ki optra, balonların yaxshi holatda. Keramikala qilingan mashina yaltirib turibdi. 22 aka qancha yurdi bu? 9000. 2022 yil 9000 yurgan. Xo'p, nimalar qilgansingni bir boshlasangda. Keramika, shunki Amerikan ki optra, tonirovka, Malibu bar, chihol, poli, full registrator, tayyor. Tayyor mashina hammasi. Faqat benzinda mashina. Benzinda. Gaz yo'q. 9000 yurgan. 9000 yurgan. Narx qancha bo'lyapti aka buni? 17200 bo'lsa berib olaman. 17200 ga baraka xudo xolisa. Xo'p. Variant bo'lib berish bank? Yo'q, unaqa yo'q, faqat narx. Bermagansiz. Bermagansiz bo'ldimi aka mashina? 16800 ga bermadi. 16800 ga berilmadi. Mana nomer sizningmi? Xo'p. 93lik 233, 31, 33 rakamlarga aloqaga chiqilsa navorat qilingan chotki mashina 16800 ga berilmoqda mana. Qop qora legendarni Gentra avtomobil olmoqchi bo'lganlarga variant. Sof savdoni ofisiga keldik. Soqolga bir oy bo'lgan mana shu holat. Hozir mana 2 oylik dori bilan masalaning rollerini olib ketyaptilar. Qoch soqol chiqarishi 5, 10, 15, 16% yillari. Semirtiradiganlar, protein, genolarni hamma turi ayol qizlarimizga ozdiradigan, sochini mustahkam qiladigan, uzun qiladigan hamma narsa bor. Semirishi qiynalayotganlar 200 dan ortiq parazitni tuxumi bilan tozalab beradi. Belni quvvati, prostatit, shamollashlar, har xil shu a'zolar bilan muammolar bo'lsa hammasiga dori bo'ladigan. Ichish, chekish yashashga yordam beradigan Rossiyani hamma shahridan mana zakaz qilingan butun Rossiya bo'yicha dastavka, butun O'zbekiston, Qirg'iziston, Qozog'iston, Tojikiston bo'yicha dastavka. Video pastda telefon nomerlari bo'ladi. 2020 yilda ishlab chiqarilgan mana Gentra avtomobili, Gentra olmoqchi bo'lganlar bo'lsa, kraskalari top-toza varianti, uchinchi poyisi avtomatidan, mashina benzinda, kurgoy tonirovka qilingan variantda. Xo'p, salonlarni ko'rsatib o'tamiz. Xo'p, polik uchinchi avtomat o'zini короче qo'yamiz joy zavod balonlari ham charm xo balonlarda mashina kimga qiziq bo'lsa mana Sergelidan 2020 aka qancha yurdi bu 35000 35000 yurgan halol qildik kraskalar toza oldik krilovda bor ozgina mashina ezib qo'ygan ha bu bormi kraskasi Kirlonuz qolgan joyi toza. Bitta kirlon o'zi qolgan joyi toza. Xo'p, qancha so'rayapsiz buni? 14200 so'raymiz. 14200 so'ralyap, kam bora, variant bo'lib berish bank. Yuraveramiz, kelishaveramiz. Gaplashaveramiz. Xo'p, bermagansan bo'ldimi? Yo, endi 13800 ga berilmadi. 13800 berilmas, shuni orqali telefon qilsa. Balonlari yangi. Aha. Leningrad kalishdan taqib qo'yganmiz, mashinani sifat. Qolgan odam faqat haydaydi buni. Haydaydi, xarajatlari yo'q edi, yaltirib qo'ymaydi. Yo'q, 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 yo'q. Faqat to'yga yaxshi kunlarga qaydaydi mashinani. Telefon nomeringizni aytib qo'ying. Telefon nomeri 93lik. 93lik. 176-09-00. 176-09-00. O'sha raqamlarga aloqaga chiqsa mana tayyor Gentra avtomobili.
akamızga bog'lansa, xudo xolasa kelishtirib berishadi mana. Biza davom etamiz bu yerda, sekin-asta qorim kuchaymoqda. Gentra avtomobil olmoqchi bo'lgan akalarimiz bo'lsa, mana Sergelidan 2019-yilda ishlab chiqarilgan avtomat 3-chi pozitsiya oppoq Gentra avtomobil chiqdi. 4-chi pozitsiyadan metan gazlari bor, motor holatlari. Ovozlari yaxshi, yomonmas. Balonlari qishki zimali edi. Balonlarda salon holatlari, Alfa print, polik, mavnuqi. Yaxshi chihol. Avtomat korobka. Hop. O'zining tablosi. Video registratorlari, hamma narsalari bor. Salon holatlari hammasi joyida, akkuratli mana avtomobillari top toza. 19-yil. Gentra. Chihol yo'q yana. Gaz balon. Yonoyna tonirovkada. Aka 19-yil qancha yurdingiz bunda? Bunda 87 ming yurgan. 87 ming. Ikkita joyda petnosi bor. Ikkita joyda petno. Qayerda bor? O'ng qanot burchida bor. I orqada o'ng qanotda kalinkada bor. 4-chi paketida mitangas, pulta, balon, polik, chihol bo'ladi, mana shunda petno. Petno i kalinka. I kalinkada bor. Bo'lish ko'rsatib qo'yaylik. Qolgan joyi hammasi zo'r gapi. Polik, chihol, 4-chi paketlini mitangaz, video registrator, pult. 87 ming yurgan mashina. 14,5 ming avtokreditdan o'qib beraman. Tak, bu narxini qancha? 14,5 ming aytamiz. 14,5 ming so'rayapti. 14,5 kami bor. Kami bor. Avtokreditga ham bo'laveradi. Pul beraman. Boshiga qancha kerak kreditga? Hisoblab beringlar. Mana shu nomerlarni ko'rsatib turaman. 97-919-09-19 raqamlariga aloqa chiqiladi. Avtokreditga ham qilib beradi. 4800 dollar boshiga. 4800 bilan chiqdi. GAI notarisi hammasi ichida bir joyga bir sum pul to'lov qilmaydi. Aha, o'zingiz hal qilib berasiz hammasini. O'zim hal qilib beraman hammasini. Telefon nomerlarini ko'rsatdim, shunga nomerlarga aloqa chiqish. Bu ham sizdan. 2021 avtomat. 6000 yurgan avtomat, elegant plus. Elegant plus. Kraskasi top toza. Motor holatlar, mashina benzinda yurgan. Balon holatlar. Bu ne vaqtda hisoblab turing? 21-yil Gentra. Yili yangi. Bo'lmas. Polik. Sizga napagres, mana magnitofonlari. Tonirovka. Qaysi holatlar? 5200 bilan chiqib ketadi bu. 21. 21 qancha yurgan endi bu? 46 ming yurgan, kraska top toza, petnolari ham yo'q, to'rtta yumshoq balonda. Buni tan narxi qancha so'raydi? 15800 so'raydi. 15800 so'raydi-da. 5200 bilan chiqadi, kimga qiziq bo'lsa aloqa chiqinglar, men nomerlarni ko'rsataman. Mana shu nomerlar 97-919-09-19. Mana bu. Bunisi nima? 2014. 2014-chi. 2014 3-ta joyda petnosi bor. 2014 3-ta joyda petno. Optra fara bu yerda. Tonirovka yo'lmaydi. Gaz yo'q. 175 ming yurgan. Avtomat ekan. Balonlari o'rta holatda. Mana arzonroq Gentra 14. Mahmal yo'shagan materialdan tikilgan ekan. Polik, chihol, mashina, kalti, avtomat, 14, ana, 176 ming, videoda ko'rmaydi, salon holatlari emas, joyida, alkantara qilingan ekan, gap yo'q, ambillari uchun, toza. Shunga qilingan ekan. Zapaska balonlar. Narxi 10,5 aka. 2014 avtomat 10,5 so'ralyapti. 3-ta joyda petnosi bor, mashina benzinda yurgan. 97 919 0919 raqamlari.
Kim yoksa şu nomerlarga telefon qilsa. Aka 3 tami paka. Mokriyam. Bitta mokriyam bor ekan. Aka yil nechi buni? Buni yili 18-19. 18-ga 19 mokri asfalt. Avtomat 3-chi poyisa. Mana kimga qiziq bo'lsa. Так. Bu ham ne turtim yaxki balo kruговой tonirovka uni ruxsati bor. Shotsfrankka. 14000 so'ralyapti. Bankka ham chiqarib beramiz. Bankka ham chiqarib beramiz. Xo'p. Aka nomerlarni ko'rsatib qo'yamiz. Mana turtim yaxki balo polik chipol tablo asichene qilingan. Tayyor oladimi? Tayyor olasiz. Ruxsati bor tonirovkani. Balonlari ham. Balonlari ham zima. Zo'r balonni qo'yingan. Xo'p, kimga qiziq bo'lsa, aloqaga chiqiladi. Narxida muammosi yo'q, doimiy kirishlar berishadi. Avtokredit bo'yicha qo'shimcha savollar bo'lsa, mana shu nomerlar mana. Akamiz uzib beradi. Video davomida hammaga yaxshi kayfiyat akalar. Jentra olmoqchi bo'lganlar bo'lsa, xudo kuch bilan bersin.